Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Roman. Bugungi videoda men ikkinchi qismi chiqmoqda. Salomlashib qo'y, Ozodbek. Salom, salom. Endi hamma salomlashishni bilmaydi. Bilmadim ularga nima qilgan, tilga kor qilganman. Hamma ketdik. Baxtga video boshlaymiz. O'zi qara. Videolarda boydan so'raymiz. Nega o'zimiz qo'yamiz? Meni Nokia telefonim bor. Tushundingmi? Hech kim aytma. Boy aka, boy aka. Boy aka. Assalomu alaykum. Boy aka, ish yo'qmi? Biz ishingizni qilib beramiz. Daraxt chop desa daraxt chopamiz. Daraxt chop desa daraxt chopamiz. Boy aka, iltimos. Ovqat kerak. Ya ovqat kerak, bizda hozircha anavi bor. Olmos bor hozir. Ovqat kerak bo'lsa olib keling, bizga mana daraxt bering, bizga bolta bering. Bolta bering. Mana menga Boltamiz yo'qda. Boltanglar, o'zim qandaylar davolaman. Bo'ldi, bo'ldim. Daraxt desa daraxt chop. Kimga kerak? Olmos. Meni sherigim esa ular ovqat qiladi, men esa daraxt chopib beraman. Kiming bo'lsa, bolta bor, bolta. Menda bor endi. Mayli. Men esa men daraxt chopaman. Mayli, bolta berdi, bolta Men daraxt chopaman, ikkinchi Bor, bor endi. Men daraxt chopaman, ikkinchi sherigim esa ovqat qiladi. Bor, aylanay bolta. Lekin narxi ikkita tilla. Ovqat qidirib Ikkita oltin narxi lekin. Mayli, to'rtta beramiz ikkovingga. Ikkalamizdan ikkita, to'rttadan ikkita. To'rttadan berasizlar. Biz ishlatib pulimiz bermay qo'ymaysiz. Biz baribir sizni pulingizni olamiz. Berasiz. Olib keldim. Tinglamang. Olib keldim. Ikkala yettita beraman, bo'lib olasizlar. Bo'ldi. Yetti, sakkizta bering. Voy, Oylik bo'ldimi? yetti, sakkizta bering. Go'sht. Ha, bering boy aka sakkiztani. Sakkizta bering, bo'lib olamiz. Go'sht kerakmi? Bitta-ku. Go'sht olib keldim. Go'sht olib keldim. Qangaroz demak. Go'sht olib keldim. Bitta-ku, bitta-ku. Go'sht to'rtta sakkizta bo'ldi-da. Menga bitta berdingiz. Go'sht bermayman. Yettita berdim man senga. Senga ber, hammasini menga ber, hammasini menga Go'sht ber. beraymi? Puli ketdi, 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 ketdi. Ber, ber, ber. Ona pulini berar ekan. Bermayman. Men pulimni ber. Meni pulimni ber, meni pulimni ber. Berdim-ku. Yo'q, sizga ketgan boy aka. Bo'ldi, bizni eshitmaydi. Men pulimni ber, pulimni ber, pulimni ber. Hop, urdim, tashladim, saqlama. Hop, tasha, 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 tasha. Biz Tasha ber, tasha ber. Kiyimimizni yechaylik. Tasha ber, tasha ber, tasha ber. Tashlagan yo'q. Tashlamayapmiz. Tashlamayapti-ku, boy aka bering. Boy aka, boy aka. Narsa sotasizlarmi? Bizga qilich kerak edi. Qilich. Ha, yo'q, uyga mebel. Nima? Uyga mebel. Mebel yo'q. Ana beramiz hozir. Blok bor deylik 5ta. Ya o'shandan beringki, bizga sibitlar, eshiklar bering. Man eshik ikkita, yo'q, eshik yo'q ekanda. Bor ekan-ku. Ha, bo'ldi, oldim. Oldingmi? Va nafas olaman. Nima? Bo'ldimi? Bo'ldi, menga pulingizni oling. Boy aka, pulingizni oling. Oltin. Voy. Olding. Mang, pulingizni oling. Pulingizni oling. Boy aka, mana. Yetmayman. Oling, oling sakkizta. Biz cho'milishimiz kerak. Ketdi, bo'ldi. Cho'milmaysizlarmi sizlar? Yo'q, bizni pulimiz yo'q. Akbar, kel. Biz baxtsiz, biz sassiqmiz. Hali ko'rasizlar, sizlar boy ketamiz. Bular bizni sassiq deydi. Nima qilamiz? Endi bularni nima qilishimiz bilmayman. Kirkaniga, kirkan sandiqqa qo'l ko'paytiramiz. Kel, bizda shunaqa qobiliyat bor-ku. Mana, mana. Ol, ol, ol. Ketdi. Voy, bo'l, avval, bo'l, avval, avval, avval o'zing kerak. Bo'l, avval meni, avval o'zingga keraklilarni. A, seni olingani kirganing avval, birinchi kunda kirgan muhim. Hamma narsa avval. Xotirjam oling. O'zing ishla avval. Biz to'rtta miyimiz, to'rtta miyimiz, to'rtta boy kerak. O'zing jo'nataman. Boyga, bordik-chi bu uylarini. Assalomu alaykum boy aka. Biz uyga bormay turing, biz ichib olaylik. Sasig'iga kirmang, sasig'iga kirmang. Boramiz. Sasig'iga kirmang. Kirishda iloji yo'q. Kirmang, kirmang, kirmang boy aka. O'ltirib o'tirmang. Bizni o'ltirib tashlang. Kirmaymiz. Bo'ldi, keting, biz uyimiz o'zgartiramiz. Boring, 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 yo'qoling, yo'qoling. Uyimizni o'zgartirib olaylik. Ha, ketdik. Uyimizni o'zgartirib olaylik, yaxshi, chiroyli qilib. Chiroyli qilib o'zgartirib olaylik. Mana chiroyli. Mana yangilashib bo'lyapti to'g'ri. Yaxshi. Nimaga keldik uyimizga? Nimaga Mana keldik? boshqa qilyapmiz uyimizda. Nimaga keldik? O'rta nimadir paqir chaqir chaqir paqir paqir deb salib degan deb tashladi. To'xtab qolibdi. Bu bir tovug'im qochib ketgandi. Kim topib beradi, iltimos. Voyga tovug'im ko'rmadilarmi? Yo'q, ko'rmadik. Hozir siz ko'rdimku. Meni tovug'im edi. To'g'ing ko'rmadim. Sizni tovug'ingizni o'tirasizlar. Men bechora tovug'im edi. Sotib yuborishim kerak edi uni. U bal bedor. Nima qilmadim menikilar. O'ynar joylarga. O'ynar Misr joylariga. Shu narsalar. Olinglar. Olinglar Misr. Voy aka, qarang, qo'limda TNT bor. Agar jim bo'lmasanglar, portlataman uylaringizni. Bizda nima bor edi? Yo'qmi? Yo'q. Portlataman, portlataman, men portlataman, jim bo'linglar, yaxshimcha. Nasib berishlardi. Yaxshilikcha beringlar narsalarni. Yoki bombalar portlaydi. Yaxshilikka bormayman. Yaxshi. Nega yondirgan qablan berdi? Uyini yo'q qo'yaman. Aytma, portlat. Tamam, meni portlataveraymi? Portlatma. Bo'lsa tinch qo'yinglar. Mayli, baxti. Bilan to'ldiraman hozir. Yo'q. Sherigingga ayt, o'ldirmasin. Bilan to'ldiraman. To'ldirsang to'ldir, baribir bizga kerak. Keraksiz bo'lsa. Xohlaganingiz qiling boy aka, menga qizig'i. Oho. Teginma meniki. Teginma bizni bizga. Biz o'zimiz portlatamiz. Kerak, ha, portlataman uyingizni, yo'qoling. Yo'qoling, biznikiga yo'qoling. Yo'qoling boy aka, boy aka yo'qoling. Yo'qoling, bu videoga tushadi. Og'zini To'g' bo'ldi aminni ko'rgan payt. Va shu nazira. Man so'kinib yubordi, uzr deysizlar. Biz endi so'kinib o'ynaymiz. Baxtiyorning ketiga. Ma qarama, ma qarama. Qarama ikkiga bir, ikkiga bir. To'xta! O'zi yo'q. Meni qilich bor. Omad qilich bor bo'ldi. Mana bu garing. Ya, men o'tiraman. Ikonga bir kun. Yo'q. Kiyim yubordi. Kiyim yubordi. O'tirib olamiz. Mana degan 48 ta blogim bor. Kiyim yubordi. Qoching, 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 qoching. Qoching. Ay, orqangdan, orqangdan, orqangdan qoch. Ha? Hozir men Baxtiyor, ma qo'rqoq, Baxtiyor qo'rqoq. 2-1 nohaqlik. Qoching, nima? Men jonimcha. Voy jonimcha. Qoch. Qoch. Bas qilinglar, porlatib yuboraman. Menda bor, zajgalka menda bor. Bizda ham bor. Unda yoqinglar uyimizni. Keraksizlar. O'ldiraman deyapti. Ma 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 ma. Neydi? Сука, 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 Yoqib yuboraman. сука, сука. Kelyapti hali. Qochib qoldi. Qochib qoldi, qochib qoldi. Qochib qoldi, meni baqirib yubordi. Albatta keyin borgan. Yo'q, men uni narsalarini o'maraman. Ularda narsalarim yo'q biz bechorada. Yaxshi bizda oltin olma bor ekan. Endi o'lasiz boy aka. Shogirim hozir bittasiga telefon qilaman. Alo. Ha, nima deysan? Men qarang, bizni uyimizga nima keldi? Mana boy akalar kelgan, bizni ko'chamiz olib qo'ydi, bizni narsalarimizni o'g'irladi. O'zicha boyman deyapti. Qarang, qarang, eshityapsizmi? Eshityapsizmi? Qarang, mana uryapti. Iltimos, keling, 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 keling. Ha, men jin edim. Endi seni eshikka kirib qoladi, orqiraman. Voy, kafuy. Aytdim, kirdim deb, mana ichga kirib olib, endi sizlarni o'ldiraman. Ha, kimni o'ldirar ekansan? Mana senga yana boshqa. Ne? Kerakmi? O'zing qaytdimga. Kerakmi? Kim o'tasan o'ldirsin? Hamma uyquga tushadi. Yo'q. Kambag'al bo'ldi. Qoch, qoch, qoch. To'xta men faqat temirlar uyida paydo bo'lyapman. Stop. Mana, o'ldiringlar. O'ldir, o'ldir, o'ldiraman. O'zimcha seni o'ldiraman, uyimizda paydo bo'laman. Hamma. O'l, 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 o'l. O'zi deyapman. Voy, bular tezroq qara, tezroq tashlamasini menda bor. Qaysi bir? Qaysi bir? Ketdi. Kuchuk. O'ldiringlar buni. Uyimni himoya qilaman. Himoya qil. Kim o'ldiryapmiz? Kim o'ldiryapmiz? Uyimni himoya qilaman. Нахуй. Ey, what the fuck? Bor ekan. Akbar portlat. Portlatdim. Qochib qoldim. Qochib qoldim. Kel boy aka. Qochmang. Keling. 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 Keling, keling. Ey, uxlab olaylik. Keling. Bo'lyapman. Bo'lyapman. Uxlab olaylik. Keling, keling. Uyni yo'q qildik. Uyni yo'q qildik. Yutadi. Ha, yaramasroq. Shuncha qilganda ko'tlaringga kirib. Voy! Pullarni meniki endi uxladinglar. Yo'q. Yo'q, qoch. Qoch, shuncha qilgan ko'tiga tiqdim. Qoch. Video to'xtatamiz. Короче, bu video chiqmaydi endi.